Navoiydan rivoyatlar. Qo'qon xoni Amir Umarxon betakror shoir edi. Nodirayi davron Umarxonning jufti haloli malika bo'lib, xon saroyida tashkil etilgan mushoiralarda manaman degan shoirlarni o'tkir misralari bilan lol qoldirgan. Shoh xonadonda ham er-xotin o'rtasida tushunmovchilik, tortishuvlar bo'lib turar ekan. Kunlarning birida Umarxon bilan Nodira begim arzimagan masalada tortishib qolibdilar. Aslida-ku Nodira begim haq ekan, ammo baribir Umarxon xonligiga borib, "Malikam, sizga ruxsat. Saltanat xazinasidan o'zingiz uchun eng qimmatli narsani oling-da, yurtingizga jo'nang" debdi. Bazmi Jamshid davom etibdi. Umarxon toliqib mudroqqa ketibdi. Bir mahal ko'zini ochsa, qo'sh otli foytunda ketayotgan emish. Bidek dala, zulmat, osmonda yulduzlar. Navkarlar otining tuyog'i gursillaydi. Qarasa yonginasida Nodira begim o'tirganmish. "Bu ne sinovat?" debdi xon hayron bo'lib. "Andijonga" debdi Nodira begim kulimsirab. "O'zingiz yurtingizga jo'nang deb amr etdingiz." Xon shu kuni bo'lib o'tgan voqeani eslab yana achchiqlanibdi. "Men sizni Andijon boring deb edim. Andijonga men ham boraman degan emasmen." "To'g'ri, olampanoh," dedi Nodira begim. "Siz meni Andijon borishimni hukm etdingiz. Ammo saltanat xazinasidan o'zing uchun eng qimmatli narsani olib ket dedingiz. Hukmingiz vojib. Saltanat xazinasida men uchun eng bebaho boylik sizsiz. Men o'sha xazinani o'zim bilan olib ketishga jazm etdim" debdi. Karvon darhol ortga qaytibdi. O'sha kundan boshlab Amir Umarxonning saroyida osoyishtalik hukm surgan deyishadi. Ravidan rivoyatlar.